Ekologik toza hududdan uy so'raganmidingiz? Siz uchun 3 xonali xonadon topib qo'ydim. Assalomu alaykum qadrdonlarim. Biz bugun Eko shaharga tashrif buyurganmiz. Ortimda turgan 9 qavatli novostroykaning 2-qavatida joylashgan 3 xonalik 90 kvadrat metrdan iborat bo'lgan xonadonimizni video obzorini sizlarga qilib ko'rsatamiz. Undan avval esa xonadonimizni tashqi sharoitlari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Atrofni go'zalligini qara, tutti. Bolajonlarimiz maza qilib o'ynashi uchun bolalar maydonchasi, ishdan so'ng qo'ni-qo'shnilar bilan suhbatlashib o'tirish uchun besedkalar, xususiy maktab, bog'cha, klinikalar mavjud. Endi esa xonadonimizni ichki obzorini ko'rsatamiz. Xonadonimiz chiroyli remont bo'lgan va qisman jihozlangan. Sport bilan shug'ullanish uchun ham sharoitlarimiz bor ekan. Aytgancha, xonadonimiz bahosi 45 ming dollar. Kelishiladigan joyi bor. Bemalol bizga telefon qilib bog'lanishlaring mumkin.